Ushbu videoda biz an'anaviy ommaviy axborot vositalaridagi noxolisliklarni aniqlashda ijtimoiy media qanday yordam berishi haqida gaplashamiz. Dastlab biz an'anaviy ommaviy axborot vositalaridagi tarafkashlik qanday bo'lishini aniqlab olishimiz kerak. Keyin ijtimoiy media qanday qilib tarafkashlikni payqashga yordam berishi haqida gaplashamiz. Keling, tarafkashlik nima ekanligini bilib olaylik. Tarafkashlik bu ommaviy axborot vositalarining u yoki bu tomonni noxolislikka yo'l qo'ygan holda oqlab yoki qoralab ko'rsatishidir. Tasavvur qiling, sizga biror shaxsni faqat salbiy ko'rsatadigan yangi hikoyalarni uzatishadi. U haqidagi har qanday ijobiy fikr tashlab ketiladi. Bu noxolislikning misoli bo'la oladi. Qaysi axborot kompaniyasi haqiqiy va qaysi biri noxolis media xabarlarni yaratadi? Bu savolga javob berish qiyin. Buni tushunishga harakat qilish uchun biz media savodxonligimizdan foydalanishimiz kerak. Xususan biz oldingi darslarda o'rgangan axborotni tahlil qilish ko'nikmalari orqali to'g'ri ma'lumotlarni aniqlay olishimiz mumkin. Xo'sh, nima uchun an'anaviy ommaviy axborot vositalari xabarlarida tarafkashlik bo'lishi mumkin? Yirik kompaniyalar yoki hukumat tomonidan boshqariladigan axborot stansiyalari ularning qarashlarini qo'llab-quvvatlaydigan, ularning fikriga mos keladigan yangiliklarni nashr etishlari mumkin. Tabiiyki, hukumatga yoki kompaniyaga zarar yetkazadigan yangilik va axborotlarni nashr qilishni xohlashmaydi. Agar shunday holat bo'lsa, bu yangiliklarda noxolislik mavjudligiga misol bo'la oladi. Bunday vaziyatda ijtimoiy media yordamga keladi. Ya'ni, ijtimoiy media tarafkashlikni aniqlash va uni yengishga yordam bera oladi. Katta kompaniyalar tomonidan ishlab chiqarilishi kerak bo'lgan an'anaviy media xabarlaridan farqli o'laroq, ijtimoiy media xabarlarini yaratish juda oson. Masalan, biror voqea haqida faqat bir kishi xabar yozadi yoki suratga oladi. U bir zumda onlayn nashr etilishi mumkin. Tarafkashlikning yengishiga yordam beradigan ijtimoiy medianing yana bir afzalligi, biror mavzu yuzasidan ommaviy muhokama qilish imkoniyatining mavjudligidir. Izohlarda muammo bo'yicha ko'plab turli xil qarashlarning borligini ham ko'rasiz. Biror voqea yoki vaziyat yuzasidan jamoatchilik muhokamasi muhim, chunki bu tarafkashlikni payqashga yordam beradi. Lekin ijtimoiy tarmoqlardagi individual nuqtai nazarlar ham noxolis bo'lishi mumkin albatta. Biroq bir vaqtning o'zida ko'plab turli qarashlarni ko'rishingiz imkoniyati mavjudligi u yerda haqiqatni topishni osonlashtiradi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Ijtimoiy tarmoqlardagi ma'lumotlarning ishonchli ekanligini qanday aniqlasa bo'ladi? Internetga kirish imkoniga ega bo'lgan har bir kishi media xabar yaratishi mumkin va uni darhol nashr qilish imkoniga ega. Ko'p hollarda bu foydali ma'lumotlarni olishimiz mumkinligini anglatadi. Misol uchun odamlar avtomobil yo'llari haqida ma'lumot almashishi mumkin yoki yo'l transport hodisasini ko'rgan odam o'sha voqeaning rasmlarini joylashtirish orqali xabarni ulashadi. Lekin ba'zida foydalanuvchilar butunlay haqiqatga to'g'ri kelmaydigan ommaviy axborot vositalari xabarlarini tarqatishadi. Ehtimol ular o'zlari e'lon qilgan xabarlar haqiqat emasligini ham bilishmas. Balki ular o'z ma'lumotlarining ishonchliligini tasdiqlash uchun vaqt ajratmagandir. Yoki ular mutaxassis bo'lmagan mavzular haqida fikr bildirishayotgandir. Keling, media savodxonligidan ijtimoiy tarmoqlarda qanday foydalanish haqida gaplashamiz. Siz qilishingiz mumkin bo'lgan birinchi narsa bu ma'lumotlarning qayerdan kelganini o'zingizdan so'rang. Ishonchliligini tekshirishning ikkinchi usuli dalillar topishga harakat qiling. Uchinchidan, biror narsa ishonchli yoki yo'qligini aniqlashga harakat qilayotganingizda tarafkashlikni hisobga olishingiz kerak. Xulosa qilib aytganda, ijtimoiy tarmoqlardagi barcha ma'lumotlar ishonchli emasligini yodda tutishimiz kerak. Biz o'zimiz ham postlarni boshqalarga uzatishdan oldin ma'lumot qayerdan kelganligi haqida o'zimizdan so'rashimiz kerak.